Assalomu alaykum. Yagon Business Focus YouTube kanalimiz kuzatuvchilari, obunachilarimiz. Mana bugun yana sizlar uchun video tayyorlayapmiz. Qo'shni qishloqdan ukamiz Xurshidbek o'zlarini parniklari bor, shuning uchun Biagomis olgani kelishibdi. Nima deysiz? Biagomislar yoqdimi uka? Biagomis zo'r, assalomu alaykum, qadrli yurtdoshlar. Hop, Biagomis zo'r. Effekti zo'r bo'lyapti. Mana hozir ilgari ham olib ketib ishlatib ko'rganda, endi mana hozir yana keldik. Doim kelib turamiz shega, endi hozir yana kelib keskila Biagomis olib ketyapmiz. Parnida ishlatamiz biz. Ko'chachilar yetishtiramiz, har xil biroq boshqa gulpul, o'shnaqa narsalarga ishlatamiz Biagomisni. Biagomis zo'r. Qani gul. Mana shu holatda beramiz aziz. Ha, toza Biagomis. Kuzatuvchilar. Bu ukamiz parniklarga, kartoshkalarga ham hamma narsalarga ishlatishyapti. Qiziquvchilar bo'lsa bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Mana bu yerda ekstrenli holatda Biagomisni ilova olyapmiz. Chuvalchangni tuxumlargacha qo'shilib ketyapti. Olgan odam juda ham foyda qiladi, chunki borgan joyida to'xtovsiz ishni boshlaydi, chuvalchanglar bilan tushadi. Ana shunaqa holatda Allohning bergan ne'mati ekan, mana Xudoga shukur. Qiziquvchilar bo'lsa bemalol murojaat qilishingiz mumkin. E'tibor uchun rahmat.